Proyekt uchun juda ham сиденье ni вообще набор i kelgan. Mercedes W221 ni полный saloni kelgan, akalar, полный salon. Oldi orqa komplekt, mayda chuda ashqal dashqaligacha kelgan. Bu ko'rganinglar hozir chang bo'lib yotibdi. Agarda kelishib qolsak, o'zimiz чистка qilib, yengidek qilib beramiz. Yengidek qilib berishga Xudo xolasa kafolatni o'z bo'ynimga olaman, o'zim qarab tepasida turib, yengidek qilib berishga sizlarga harakat qilamiz. Ko'rayotgansizlar, bitta-bitta tanishtirib o'taman. Orqa gilami, ko'rayotgansizlar, mayda chuda narsalargacha, troslarigacha, hamma narsasigacha kelgan. Даже mana bu ремень ni hamma narsasi kelgan. И mana bu orqa подлокотник joyi. Chiroqlari ham turibdi, ko'rayotgansizlar, моторчик, troslarigacha hammasi сбор i. И mana bu orqa bagajni gilamlari ko'rayotgansizlar. Orqa полка lari, xullas mana bu gilamlar, ikkita narsalari, mana bu eshikning chetidagi резинка lari, mana bu обшивка dagi eshikning chetidagi orqa сиденья lari, 3 ta подголовник bilan и 4 ta обшивка ni ham сбор i sokili. Har bitta knopkalari o'zida, hammasi. Ko'rayotgansizlar. Rus beraman. Hamma narsasi zo'r ishlaydi, knopkalari o'zida, hamma narsasi. Торпедка, сбор i, bitta tablodan tashqari, даже soatigacha turibdi akalar. Ko'rsanglar bo'ladi. Xullas, ichida hamma narsasi bilan turibdi. 221 oldi сиденья si ko'rayotgansizlar. Bu ham полный full. Bu yerda bu turganiga e'tibor bermanglar. Biz shunaqa darajada qilib beramiz, yengidek qilib beramiz. Mana bu bari, barini даже telefonlargacha turibdi. Hamma narsasi ishlab ko'rayotgansizlar. И bu barda ham mana bunaqa bar, akalar. Mana bu ham ochiladi. И mana bu yerdan ham ko'tariladi. Tagidan ham ko'tariladi xullas. Xullas, akalar, proyekt qilmoqchi bo'lsanglar, ulgurib qolinglar. Narxi Dubay narxida, почти Dubay narxida, даже choy kelsa Dubaydan ham arzonroq qilib beryapmiz. Narxi 1,5 ming dollar. Agar чистка мистка lariga yog'ini kelishamiz. Akalar, ulgurib qolinglar. Bunaqa narxlar har doimgidek komfort uzubi, оптом сиденье, tuning salonda bo'ladi. Akalar, kelaverasizlar. Mana bunaqa сиденье larimizga ham hammasiga chegirma qilganmiz. Ulgurib qolinglar. Yaxshi narsa, akalar, yaxshi narsa. Kimdirlar qidirib yuribdi shu narsani.